Bismillahirrahmanirrahim. Sonlar bugun qoida bor. Mana shu qoidani o'tamiz inshaalloh. Faqatgina e'tiboringizni diqqat bilan qaratasiz. Arab tilida 1 va 2 sanoq soni sanalayotgan narsa yoki kishidan keyin qo'yiladi. Sanalayotgan narsaning jinsi, holati va kelishigida bo'ladi. Ya'ni a, i, u shu bor-ku. Xo'p. Arnabun wahidun bitta quyon degani mana. Xo'p, arab tilida 1 va 2 sanoq soni sanalayotgan. Sanalayotgan narsa bu yerda arnabun quyon yoki kishidan keyin qo'yiladi. Kishidan keyin qo'yiladi degani inson shaxsdan keyin shuni nazarda tutayotgan bo'lsalar kerak. Sanalayotgan narsaning jinsi, holati va kelishigida bir xil bo'ladi deylik. Arnabun wahidun mana. Al arnabul wahidatu mana. Arnabun bu yerda tanvin bilan kelyapti, demak wahidun ham tanvin bilan kelishi kerak. Arnabun bu yerda muzakkar bo'lyapti, shuning uchun wahidun ham muzakkar. Tushunarli? Arnabun lekin menimcha yodimdan chiqmasa arnabun muannas ham bo'ladi. Xo'p. Nima ekan? Sanalayotgan narsaning jinsi, ya'ni arnabun jinsi muzakkar bu yerda deylik. Bu ham muzakkar. Holati, ya'ni nakram ma'rifam, ya'ni aliflomlimi, aliflomsiz. Mana bu ham aliflomsiz, bu ham aliflomsiz. Va kelishigida bir xil bo'ladi deyilmoqchi. Bu u bo'lib kelyapti, un, bu ham un bo'lib kelyapti. Al arnabul wahidu. Mana al arnabu aliflom olyapti, al wahidu ham aliflom olyapti. Xo'p, bir bilan ikki sonni, masalan bir quyonnimi, mana bu yerda tovuqnimi sanamoqchi bo'lsak, birinchi sanalayotgan narsani qo'yamiz. Undan keyin esa sonni qo'yamiz. Xullas, oxiri sonni qo'yar ekanmiz. Tushunarli? Sonni qo'yganimizdan keyin sanalayotgan narsa bor-ku, mana dajajatun wahidatun, bitta tovuq. Sanalayotgan narsa nima? Tovuq. Demak, tovuq qanday holatda bo'lsa, son ham shunday holatda bo'lish kerak, deyaptilar. Masalan, dajajatun keldi. Tovuq. Ani endi bitta demoqchi bo'lsak, wahidatun qilib oxirgi toy marbuta qo'shamiz, mana bunga o'xshab. Keyin dajajatun bo'lib un bo'lib turibdimi? Bunga ham un qo'yamiz. Tushunarli? Xo'p, ad-dajajatul wahidatu bitta tovuq mana. Ad-dajajatuga aliflom kirdimi? Bunga ham aliflom kiradi. Ad-dajajatuda toy marbutasi bor, bunga ham toy marbuta kiradi. Ad-dajajatun oxiri umi? Bu ham u bo'ladi. Tushunarli? Bir bilan ikki sonda bu. Arnabani isnani, ikkita quyon mana. Al arnabanil isnani, ikkita quyon mana. Dajajatani isnatani mana, t qo'shildi. Ikkita tovuq. Ad-dajajatanil isnatani, ikkita tovuq. Mana bu yerda hamza bo'lmaydi, olib tashlaymiz. Xo'p, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ya'ni 1 bilan 2 son deyaptilar. Sonni oxirda keltiramiz. Birinchi sanalayotgan narsani keltiramiz. Mana sanalayotgan narsa bu yerda quyon. Keyin sonni keltiramiz. Birinchidan, ikkinchidan sanalayotgan narsa, ya'ni quyon aliflomsizmi? Son ham aliflomsiz kiradi. Uchinchidan sanalayotgan narsa, mana quyon, oxiri unmi? Bu ham un bo'ladi. Oxiri umi? Bu ham u bo'ladi. Xo'p. 3dan 10 gacha bo'lgan sanoq sonlar sanalayotgan narsa yoki kishidan oldin qo'yiladi. Demak, 3dan 10 gacha bo'lgan narsani sanamoqchi bo'lsak, birinchi sonni qo'yar ekanmiz. Lekin 1 bilan 2 sonini esa keyinga qo'yar ekanmiz. 3dan 10 gacha bo'lgan sonni birinchi qo'yamiz, 1 bilan 2 ni keyin qo'yamiz, ikkinchi qo'yamiz. Tushunarli? 3dan 10 gacha bo'lgan sanoq sonlar sanalayotgan narsa yoki kishidan oldin qo'yiladi. Demak, birinchi bo'lib son kelar ekan, keyin sanalayotgan narsa. Va sanalmishning jinsiga teskari jinsda bo'ladi. Ya'ni son bu yerda sanalmish, masalan, sanalayotgan narsa muzakkar bo'lsa, son muannas bo'ladi. Yoki sanalayotgan narsa muannas bo'lsa, son muzakkar bo'ladi. Uni o'tamiz. Teskari jinsda tanvinsiz bo'ladi. Tanvinsiz bo'ladi, bu yerda son tanvinsiz bo'ladi. Sondan keyin kelayotgan so'z doim ko'plikda kasralik tanvin bilan alsiz bo'ladi. Xo'p, mana qoidani hozir to'g'rilaymiz inshaalloh. Ya'ni qoidani mana bunda ochiq ravshan qilamiz demoqchiman.
Arba'atu tuffahatin. Faqat arba'atu da mana bu yerda bunday t tushib qopti. Toy marbuti bo'ladi. Mana bunday t bo'ladi, mana bunday t. Bu t'ni mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. Bu yerda xato bo'lib qolibdi. Xo'p. Shuning uchun kitobni ustoz bilan o'qiladi. Ustoz bilan o'qilgandan keyin ustoz to'g'rilab turadi-da. Tushunarli. Kitobni ustozsiz o'qisa juda qiyin. Xo'p. Xo'p, mana 3 dan 10 gacha. Xo'p, 4 to'g'rimi? 3 dan 10 gachaning orasida 4 bor. 4 ta olma demoqchiman. Birinchidan olmani birligini qarayman. Tuffahun. To'g'rimi? Tuffahun muzakkar. Demak, men sonni muannas keltirishim kerak. Keyin sonni muannas keltirganimdan keyin birinchi o'zi sonni keltiraman. Va oxirida mana tanvinsiz keladi, lekin mana bu sanalayotgan narsa tanvin bilan keladi. Xo'p, 3 dan 10 gacha bo'lgan sanoq sonlar sanalayotgan narsa yoki kishidan oldin qo'yiladi. Mana oldin qo'yildi. Birinchi son keldi. Va sanalmishning jinsiga teskari jinsda bo'ladi. Mana sanalmish bu yerda olma. Olmaning birligi tuffahun, to'g'rimi? Tuffahun muzakkar bo'lgandan keyin sonni muannas qilamiz. Xo'p, bu ketdi. Tanvinsiz turadi. Ya'ni son tanvinsiz turadi. Mana tanvinsiz bo'lib turibdi. Arba'atu bo'lib. Sondan keyin kelayotgan so'z doim ko'plikda. Mana sondan keyin kelayotgan so'z ko'plikda bo'lyapti. To'g'rimi? Tuffahatun olmalar. Keyin kasralik tanvin bilan bo'ladi. Mana kasralik tanvin bilan bo'lib turibdi. Arba'atu tuffahatin mana. To'rtta olma. Xo'p, salasu mizollatin. Mana bu yerda ham 3ta soyabon deyilyapti. Mizollatunni ko'pligi mizollatun. Oxirida mana bunday toy marbuta bor. Demak, bu sanalayotgan narsa muannas ekan, biz sonni muzakkar keltiramiz. Keyin son birinchidan tanvin olmaydi. Tushunarli? Sanalayotgan narsa esa tanvin oladi, oxiri kasra bo'ladi. Shunda salasatu mizollatin 3ta soyabon bo'ldi. Soyabon bu yerda birligi muannas bo'lgani uchun biz sonni muzakkar keltirdik. Ya'ni sanalayotgan narsa bilan son jinsda teskari bo'lish kerak. Tushunarli? Keyin sanalayotgan narsa agar 3 dan 10 gacha bo'lsa, sanalayotgan narsa ko'plikda bo'lish kerak. Keyin oxiri mana bunday in holatda bo'lish kerak. Tushunarli? Inshaalloh tushundingiz degan umiddaman. Xo'p, sittatu nujumin 6 ta yulduz degani. Xo'p. Yana bir qoidani qaraymiz. 3 dan 10 gacha. Xo'p, 6 3 ning 3 bilan 10 orasidagi son to'g'rimi? Bo'lgan sanoq sonlar, sanalayotgan narsa mana. Sanalayotgan narsa nujumun, to'g'rimi? Yulduzni sanayapmiz. Yoki kishidan oldin qo'yiladi. Mana oldin keldi son. Va sanalmishning jinsiga teskari jinsda bo'ladi. Nujumunni birligi najmun, to'g'rimi? Bu muzakkar. Demak, biz sonni muannas keltiramiz. Bir-biriga teskari bo'lish kerak-da. Sanalayotgan narsa bu yerda muzakkar, biz sonni muannas qilamiz. Xo'p, tanvinsiz turadi. Ya'ni son tanvinsiz turibdi mana. Sondan keyin kelayotgan so'z doim ko'plikda. Mana najmunni ko'pligi nujum ko'plikda. Kasralik tanvin bilan bo'ladi. Mana kasralik tanvin bilan turibdi. Sittatu nujumin. Oltita yulduz degani. Bugungi darsimiz shundan iborat. Inshaalloh tushundingiz degan umiddaman. Alloh darslarimizni davomli qilsin. Duolaringizda eslab turishingizdan umidvorman.